Assalomu alaykum, qadrbaland, qadrdonlar. Moskva, Toshkent, Toshkent, Moskva yo'nalishi bo'yicha sifatli reysli avtobuslarimiz do'stlar, seshanba hamda juma kunida shunaqa ideal hamda italyanskiy avtobuslarimiz yo'lga chiqyapti. Kimda kim sifatli reysli avtobusdan Toshkent shahri Abu Sofiya avtovokzalidan prямой metro Kotelnikigacha ketmoqchi bo'lsa hamda Оренбург, Казан, Нижнекамск, Набережный Челны, Чебоксары, Нижний Новгород, Владимир, Ярославль, Иваново, Вологда, Москва, шахарларга кимда-ким кетмоқчи, Санкт-Петербург, шахарларга кетмоқчи бўлган достларимизга бемалол тавсия қиламиз. Экранда ишончли рақамларимиз бор. Бемалол телефон қилиб, операторларимиздан батафсил маълумотларни ўрганишингизлар мумкин, достлар. Таллоуда адашмайлар, шунақа иссиқ kunlarda o'zimizni mana muzdakini konditsionerlari bilan avtobuslarimiz yo'lga chiqyapti do'stlar. Tanlovda adashmanglar, sifatli reysli avtobuslarimiz haftada 4 marta dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari. Abu Sofiya avtovokzalidan orienturimiz katta masjid ko'rsatib qo'yilgan masjiddan keyin masjiddan kirishingizga o'zimizda mana chap qo'lda o'zimizga ishonchga assamiz hamda chap qo'lda o'zimizga Tanlovda adashmanglar, eng muhimi sifatli reysli avtobuslar sizlar uchun. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiskani unutmanglar.